Ichki ishlar vazirining joriy yilning 10-maydagi 151 sonli farmoyishi hamda boshqarma boshlig'ining ichki ishlar organlari ayol xodimlari o'rtasida zakovat intellektual o'yinlarini o'tkazish to'g'risidagi tegishli buyruq ijrosini ta'minlash maqsadida Marhamat tumanida joylashgan yoshlar kutubxonasida Andijon viloyati ichki ishlar organlarida faoliyat olib borayotgan ayol xodimlar o'rtasida zakovat intellektual o'yini o'tkazildi. Qonuniylikni mustahkamlash va temir intizom oyligi doirasida tashkil etilgan intellektual o'yinda turli xizmat sohalardan tashkil topgan 7 jamoa o'zaro bahs olib bordi. Unda zakovat o'yini o'tkazilgungacha bo'lgan vaqt oralig'ida kechgan tayyorgarlik, bilimga bo'lgan intilish o'z samarasi va natijasini namoyon etdi. Ma'lumot o'rnida bugungi kunda Andijon viloyati ichki ishlar organlarida 80 nafarga yaqin shahodatlangan xodimlar faoliyat olib boradi. Ichki ishlar organlari xodimlarining zimmasiga yuklatilgan jinoyatlarning oldini olish, ularni sig'izidan ochish, jamoat xavfsizligini ta'minlashdek sharafli, ayni vaqtda mashaqqatli kasbda ular erkaklar bilan yelkama-yelka turib mehnat qilmoqdalar. Zakovat o'yini yakuniy natijalariga ko'ra huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi tizimlarida faoliyat olib boruvchi xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlardan iborat Everest jamoasi faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritdi. Faxrli ikkinchi o'rinni turli xizmat sohalaridan tashkil topgan Tomaris jamoasi egallagan bo'lsa, faxrli uchinchi o'rin esa huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi tizimlarida faoliyat olib boruvchi xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlardan tuzilgan Nodira begim jamoasiga nasib etdi. G'olib va sovrindorlarga diplom va qimmatbaho sovg'alar boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov tomonidan tantanali ravishda topshirildi. Bundan tashqari zakovat intellektual o'yinini o'tkazishda jonbozlik ko'rsatgan mutasaddilarga ham boshqarma boshlig'ining tashakkurnomalari taqdim etildi. Tashkil etilayotgan bu kabi tadbirlar ayol xodimlarning ishga bo'lgan ishtiyoqini yanada oshirishga, ular o'rtasida ahillik va birdamlikni kuchaytirishga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir.